tabletga. Aka bu nechta ali ekan? 48 tali. Nech kilometr yurishini bilmadingizmi? 700 dan ortiq yuradi. 700 dan ortiq yuradi deyapti. 48 tali propan bilan jigarlar. Endi buni sizga nima deysizlar? Mana sizlarga ekan namishning mashina. Mana 12 48 tali bilan 700 kilometrga yaqin yurar ekan. Mana 65 tali bilan 250 kilometr yuradigan bo'lsa, to'g'risi damazmas trekker minish kerak ekan o'zi aslida. Mana akalar salonning ortidan ko'rinishi temir metani zapaskasi, diskasi bilan turibdi. Bitta orqa eshigida kraskasi bor edi, 137 ming yurgan. Voy aka, narxichi buni? 13 ming. Qanchadan? 13 ming dollar kami bor. Mana o'rtoqlar, Malibu shkvozlariga davom etaveramiz akalar. 2012 va akalar pozitsiyasi ham 2. 1 2 3 bo'ladigan bo'lsa, 3 akalar bularniki avtomat, 2 dan lyuki bor, 1 da yo'q bo'ladi. Voy aka, kraskasi qanaqa buni? Kraskalari toza. Yurganichi? 155 ming yurgan. Motorlariga hali hech yetiga tegilmagan deyilyapti. Pokoleniya injektorli metan stanovka bo'lgan. 100 talikmi? Vau! Aka, nech kilometr yuradi bu bilan? 354 kilometr bemalol yuradi. 350 seriyoz. 350 yuradimi? Aka, ikkita 80 tali. 350. Aka, 100 mingga to'lardi. 630 mingga to'ladi aka, bemalol. Aka, srednyi o'zimiz mahallada minsa nech kilometr yuradi? Aka, mahallada mashinani uncha bosolmaysiz aka. Hop. 50-40 yurasiz. Bemalol yurib beradi aka. 400 kilometr bemalol yurib beradi deyapti. 110 ming so'm yoki 120 ming so'mga jigarlar. Mana Tayyor, Captiva kraskalari toza. Yurgani qancha edi aka? Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligiski muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyada, Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Qardorlar, Qo'qon mashina bozoridan 12 va trekker so'ragan akalarimiz yo'q davolasa, bugun imkon qadar harakat qilib taqdim etamiz. Va akalar, boshiga 12 avtomobili 5-inch pozitsiyasidan bo'lyapti. Mana akalar, 2023-24 endi bu. Mana akalar, assalomu alaykum. Aka, tushunmisiz? Rahmat aka. Bay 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 bay. O'rtoqlar, avtomobilda 4 ta yumshoq balon, zavodskiy diska. Hop, oldagilar labo'ylar. Polni, spiralni qizidigan variantidan va bu avtomatli uchun akalar, bularda 5 ključevoy dostuplari ham bor. Aka, kraskalasi qanday buni kraskasi? Toza. Kraskalari toza va 46216 kilometr yuribdi aka. Hop, va akalar, bunda 5-inch pozitsiyali uchun sidinasini yonlari akalar kojinni o'rtasi material bo'ladi. Besprovodniy zaryadga abagrev sidina. Xo'sh, undan tashqari avtomat korobka zavodskiy barlari bilan tevada lyuklari ham bor buni. Endi 6 bilan ichcha-picha etibetida nimasi bor, lekin o'zgarishlari. Cruise control, multisistema va mana ortidan ko'rinishi. Aka, mashina benzin, ha? Opa. Yashin. Mana aka, ortidan ko'rinishi. Qani shuni bilmabman-da. Bitta ko'rib qo'y. Mana akala, avtomobilda tayyor propanlarga deb ustanovka qilinibdi. Xo'sh, mana tabletga. Aka, bu nechta tali ekan? 48 tali. Nech kilometr yurishini bilmadingizmi? 700 dan ortiq yuradi. Oba, 700 dan ortiq yuradi deyapti. 48 tali propan bilan jigarlar. Endi buni sizga nima deysizlar? Mana sizlarga ekan namishning mashina. Xo'p, 2023 46 ming yurgan, kraskasi toza, tayyor pokoleniya propani bilan. Aka, narxini qancha deyapsiz? 14200 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Bank. Yetmasa bank. Barter ham yo'q. Yo'q. Xo'p, bugun so'rashmadimi? 13700 so'rashdi. 13700 dollarga bermadingiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 93li 097 91 64 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. I qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishasizlar. Endi 48 tali tabletka bilan 700 kilometr yurib bersa, akalar, endi undan nima deyapti? Jigarlar, mana qarang. Ay bay bay, qorasi haqiqatda agrovni seriyozni turadi-da buningchi. Ayo, men baribir bir krossover variantiga qiziqaman sizlar, akalar, yonida trekker avtomobilimiz. Nechchi edi bu? 19. 19, bo'ldi. Kraskasichi?
bitta orqa eshigida kraskasi bor. 2019-yil. Mana akalar, navbatdagi trekkerni ko'ringlar endi. Mokri svetda 4 ta. Aka, bu yumshoq balomi bu? Podnoshkalar qo'yilgan, powerodniklarimiz bor, bez ключовой доступлар bor va salonlarga keladigan bo'lsa, mana akalar sustenalar. Xo'p. Qanaqcha? 137 000 yurgan. Qadrdorlar, ushbu trekker avtomobilimiz mana. Video davomida bundan kamroq yurgan qora va izolenta ranglari ham chiqadi. Cruise control, multisistema, poli bo'lgan mana akalar, tiniq holatda. Sidina rul poni ligirovka bo'ladi. Aka, yoqilg'i nima? Metanmi? Necha kilometr yuradi metanda? 150. Serios? 100 talikda? 65 talikda. Hayo, 65 talik bilan 250 yuradi. Damazdan ham kamroq sud qilar ekani bu. Aldamayapsiz a? Akalar, uni qaranglar, mana. Uni qarang. Mana 12-48 talik bilan 700 kilometrga yaqin yurar ekan. Mana 65 talik bilan 250 kilometr yuradigan bo'lsa, to'g'risi damaz emas, trekker minish kerak ekan o'zi aslida. Mana akalar, salonning ortidan ko'rinishi temir metani, zapaskasi, diskasi bilan turibdi. Bitta orqa eshigida kraskasi bor dedi. 137 000 yurgan. Bu aka, narxichi buni? 13 000 beramiz. Qanchadan? 13 000 dollar kami bor. Mana. Voy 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 voy, qadrdonlar, jigarlar, 12 trekker so'ragan akalarimiz bormidi? Qiziqarlar, aloqaga chiqinglar. Endi lekin to'g'ri, gazni bossangiz, to'g'risi undancha ko'proq yishi mumkin. Sababi o'zimizda u narsalar sinalgan. Motor hada o'yda ish yo'q aka. Xo'p, faqat naqd pulmi bu yo variant barter bank? Bank. Yetmasa bank. Barter ham yo'qmi? Telefon nomeringiz? 95-lik 089 20-24. Aka, bozoringizni bersin, ushbu raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Va akalar, 13 ming atrofida yangi Cobalt olganim yaxshimi, Gentram deganlarga trekker tashab qo'yinglar. Uni qarang, ekan ham shuni ekan. Xo'p, trekker ishqozlariga 93 ming yurgan, 2019-yil deganlar. Ko'ringlarchi, mana hozir danni momentda krossover variantda trekker 1 minaman degan akalarimizga buni dog'lisi taqdim etib qo'yasizlar. Avtomobilimizda jigarlar 4 ta archa yumshoq balon qo'yilgan holatlari, yangi holatda podnoshkalar bor, tonirovkalarga dur bor i bez ключовой доступлари bilan. Bay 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 bay. Mana buni qarang akalar, 93 ming yurgan 2019 trekker. Hop, avtomat korobka, sidinalarini, sastinalari, tomlarini ham ko'rishlaringiz mumkin, holatlarini, poli bo'lmagan, rezinka tashlangan, sidina akalar, rulla poni, elektropaket, cruise control, multisistema va tezligi 220 deyapti. Aqshukalar, sastinalarini qaranglar mana akalar. Xo'p, 4 yumshoq balon. 2019-yil ekan, 93 ming yuribdi. Mana ortidan va yonidan ko'rinishi. Xo'p, mana akalar, zapaskalari. Xo'sh, endi buni narxi qiziq. Aka, tonirovkaga ruxsati bormi? Bor, bor. Tonirovkaga ruxsati bor. Biz chetdami? Xo'p, narxini qanchasiz deyapsiz? Narxini 14300 deyapti. 14300 dollar kam bor. Faqat naqdmi yoki barter bank? Barter bor, bank berilamiz. Kelishamiz aka. Xo'p, telefon nomeringiz. Xo'p. 77-lik 707-3355. Aka, bozoringiz bersin. Kraskasini tozaladingiz-a buni? Yo'q, kraska bu chap tarafda ketmoqchi. Chap tomon. Oldidami? Yo'q, mana shitta ketmoqchi hozir. Bo'ldi, boshqa joyda yo'q. Gap yo'q aka, rahmat. Bozoringiz bersin. Bitta o'sha yerda 40 kilodan kraskachasi bor ekan, qolgan joyi toza. 14300 dollar kam bor. 2019 93 ming yurgan 4 ta yangi balon, tonirovka ruxsatlari va mashina benzinda. O'rtoqlar, Malibu ishqozlariga davom etaveramiz akalar. 2012 va akalar, pastasi ham 2. 1 2 3 bo'ladigan bo'lsa, 3 akalar, bularniki avtomat, 2 dan lyuki bor, 1 da yo'q bo'ladi. Bu aka, kraskasi qanaqa buni? Kraskalari toza, yurganichi. 155 000 yurgan. Opa, 155 000 yurgan. Motorlariga hali hech yetiga tegilmagan deyapti. Pokoleniya injektorli metan stanovka bo'lgan. 100 talikmi? 100 talik. I akalar, mashina mexanika variantidan ABS konditsioner. Konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi, ishlaydi. Konditsioner ishlaydi akalar, mana pechat qog'ozlari ham turibdi. Xo'p, gazlari bor deyildi. Undan tashqari 4 ta yumshoq balon, zavodskoy diskka, bakovoyda powerodni. Xo'p. Bay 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 bay, mana akalar. Va avtomobilda yurgani qiziq buni. 155 000 yuribdi. 2012-yil, paysasini 2 deyilyapti. Sidinalarni ko'rishlaringiz mumkin akalar. Qirg'oqlari kojinli, o'rtasi materialni. I akalar, abagreflariga do'r bor.
Xo'p, yaxshi. Rolls Royce bu yilgi Ligerovka bo'ladi, aka. Ligerovka. Uni qarang, 260 ga chiqar ekan. Bay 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 bay. Gap yo'q. Aka, 100 tali metan bilan necha kilometr yuryapti bu? 7 ta. Ha. 220-240 yuryapti. 220-240 jentra bilan bir xil ekanda rasxot. Benzin nechadan hisob qiladi? Benzinga 7-8 ta. Serios. 92 bo'lsa shunaqa. Kraskasi toza 2012. Mana akalar. Sustainable qarang avtomobilni. Endi metanni ham ko'rsatib o'tib ketaylik buni. Mana uni qarang. Voy voy voy. Aka bu o'zi minib yurgan mashinami? O'zi minganda bu. Ha men sizga tirikchilik deb o'ylabman. Tirikchilik emas. Mana akalar, 100 talik temir metani. Xo'p va zapaskalari ham bor. Mana. Aka 12 yil ekan. Necha? Puli 13 ming. Pulini 13 ming kam bor deyapsizmi? Ha, kelishamiz. Kelishamiz. Orqada sensorlarchi patroninglari bor, ishlaydimi? Ishlaydi. Dokument qana bo'ladi aka buni? Olasa o'tkazib olasiz generalni. Beriladi. Qayerda mashinasi? Uchko'prikdagi. Uchko'prikdagi. Narxini 13 ming deyasiz. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Endi variant barterga ham kelishaveramiz aka. Olaman deb kelsin aka, ustida gaplashamiz. Xo'p, sotmaganingiz bo'lmadimi hali? Yo'q, yo'q. Xo'p, endi birinchi chiqishim. Telefon nomeringiz? 99lik 009 4299 4299 raqamlariga aloqa qilsanglar 100 talik temir metani bilan 155 ming yurgan 2012 yil ikkinchi paysa metani bilan tevada luki bor varianti. Hop 13 ming dollar kami bor bo'lyapti. Naqd pul akalar motorlarga hali ko'rishtirmagan deylar. Qiziqarli aloqa qilinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar. Captiva so'raganlarga minarmanlardan akalar navbatdagisi 2009 Ashi Captiva 1-da 3-chi pozitsiyasidan. Pozitsiyasi deyapman. Kraskasi qanaqa? Kraskasi ham toza. Xo'p, va avtomobilimizda jigarlar o'rta holat, 4-ta yumshoq balon, podnoshka, pavorotni, mana akalar luklariga do'r ishlab turibdi avtomobilni. I dehqonlardan. O'zimiz minib yurgan mashina aka deyapti. Xolasa kelsin ko'rsin. Kelishtirib beraveramiz. Sidinalar akalar, polni ko'jinni, orqasi detski sidinalar ham bormi? Yo'q, aka metani bor. 2 ta 80 tali. Yashin, 2 ta 80 tali tayyor metanlari bor. 1500 aka. Mana akalar, 10500 kami bor ekan. Mana. Orqalarini bitta ko'rib qo'yinglar buni. Captiva so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar. 2009 yil. Orqada sensordagi patroninglar va 2 ta 80 tali temir metaniga do'r bor ekan mashinani. Xo'p, mana gaz balonini ham ko'rsatib ketaylik. Vau! Aka necha kilometr yuradi bu bilan? 350 kilometr bemalol yuradi. 350 serios. 350 yuradimi? Aka 2 ta 80 tali. 350. Aka 100 mingga to'lardi. 630 mingga to'ladi aka bemalol. Aka srednyi o'zimiz mahallada minsak necha kilometr yuradi? Aka mahallada mashinani uncha bosolmaysak. Xo'p. 50-40 yuradi. Bemalol yurib beradi aka. 400 km bemalol yurib beradi deyapti. 110 ming so'm yoki 120 ming so'mga jiganlar. Mana Tayyor, Captiva kraskalari toza. Yurgani qancha edi aka? 2700 km aka. 270 mi? Ha, 270 aka. 270 ming yurgan 2009 yil 10500 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Naqd pul bo'lsa yaxshi. Men yurgan mashina ozgina qizarligi. Aka, minarman odam olsin. Minarman odamga aka, dehqonmiz aka. Sotmagani sir bo'lmasa. Bering aka shuni, arzonroq qilib. Yo sirmi? Endi aka, birotasi hali qo'l sichishga yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz. 94 li 552 2214 akalar ushbu raqamlarga aloqa chiqinglar. I bunaqasi akalar har doim ham chiqavermaydi. Aytilgan raqamlarga aloqa chiqib omadli qaytdan deb qo'yinglar. Kraskalari ham toza 2009 10500 kam bor. Tayyor 2 ta 80 tali temir metani bilan. Akalar bunaqasi bilmayman. Yana bo'lami bo'lmaydimi? 2500 dollar bilan ushbu Tracker avtomobilimiz akalar kredit qilib olib minish imkoniyatlari bor. Kraskalari toza 2020. Mana akalar rangni qarang. Izolenta svetda. Xo'p, va avtomobilimiz motorlarini bitta ko'rib qo'yishingiz mumkin. Konditsioner, ABS albatta, i mashina hali benzinda. Undan tashqari avtomobilimizda 4 ta zavodskiy balonlari bilan, diskalari bilan. Mana akalar, podnoshka yo'q bunda ko'rasizlar. Bu pavorotnilar bor, besklyuchoy dostovlari va sallonlarni sustenalari mana akalar. Xo'p, va 96 ming yurgan cruise control, multisistema, avtomat korobka. Xo'p, sidinalari ham akalar, polni knopkada ligrovka bo'ladi. Xo'p, i variantga tayyor, mana qara, maki o'z nimadan deb yozib qo'yibdi. Variant, nima?
tracker, ha, variantga tracker 1 yildan 3 yilgadir. Oldindan 2500 pulingiz bo'lsa, nima desamki, puli borga 91li 680 80 42 raqamlariga aloqa chiqsalaring, qolgan batafsil ma'lumotni mana egasini o'zidan olasizlar. Akilar yonidan ko'rinishi. Xo'p, sensor zatchi, batareyalar bor, zapaskalari bor. Ni mana bu ortidan ham ko'rinishi. Ushbu tracker avtomobilimiz. Mashina benzinda, qiziqarlar aloqaga chiqinglar. 2000 qo'yib beradilar. Agar kelishib bo'lsalaring, tayyor propan ham qo'yib berar ekan mana yerga. 2500 puli borga bank mas'ul o'zi bilan kelishilgan holatda 1 yildan 3 yilgacha nasiya savdo varianti ham imkoniyatlari bor ekan. Buni akalar 2500 puli qilib, mana qana mashina olsamikin bankka yoki bo'lmasa kreditga deganlarga akalar jo'natib qo'yinglar, balkim tracker ming yuborar. Xo'p, qardonlar, trekkerish qog'ozlariga endi 2023-yil akalar, mana LTZ variantidan ham bitta ko'ringlar, arzonrog'idan akalar so'rayotganlar bo'ladigan bo'lsa, aka bunda tayyor propan bormi? Yo'q. Aha, yaxshi, akalar, pakelini ham injektorli propan. Xo'sh, undan tashqari ABS konditsioner, o'zi konditsioner ishlab ham turibsizlarga? Opa, gap yo'q. Xo'sh, undan tashqari avtomobilimizda 4 ta Malibu diski, zavodskiy balon, pastlardagi podnoshkalar qo'yilgan. Undan tashqari, xo'p, avtomobilimizda 5 ключевой doступ va salon egasi kraskasini tozaladi desa, 14 ming yurganmi bu? Akalar, avtomobil, va, rol yengilligini qarang. 14 ming yurgan. Akalar, avtomobilda bitta tevada lyuk yo'q xolos, lekin avtomat korobka, signallarni yo'llar akalar, polni kojinni, xo'p, torpedasini, sastenasini bitta ko'ring. Bay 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 bay, cruise control, multi sistema bizga nasib qilsin, ha, mana shunaqalardan, ha, poli bo'lmagan, 3D tashab qo'yilibdi. I tembuli tayyor propanlari bilan va avtomobilimizni mana ortidan ham ko'rinishi, orqada sensor datchi, patronlari bor. LTZ turbo deb qo'yilibdi. Aka, buni propani tabletkami yo? Tabletka. Tabletka. Mana shu yerdami? Ha. Akalar, zapaskani qarang. Mana tabletkamiz 48 talik, ha? Xo'p. Aka, mashinaning kraskasini toza deyapsiz. Kraska toza. 14 ming yuribdi. Tayyor propani bor ekan. Narxchi? 17.5 ming kami bor. 17.500 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Bankga ham chiqaraveramiz. Bank qilamiz. I naqd pul bo'ladi. Naqd pul. Aka, bankka bir 5000 bilan yetib qolamanmi yo? Yetadi, yetib qoladi. Xo'p, telefon nomeringiz? 91li 117 23 22. Aka, bozoringiz bersin, ushbu raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Podnoshka qo'yilgan Malibu diski va akalar avtomobilga tayyor propanga ustanovka qo'yilgan. 14 ming yurgan, 2023-yil. Qiziqarlar aloqaga chiqinglar, naqd pul bank imkoniyatlari bor.